agar yoshlarimizga imkoniyat yaratib yoshlarimizga to'siq emas imkoniyat yo'llarini ochib ochib bersak yo'limiz bardavon va niyatlarimiz xolis buni albatta natijasiga erishamiz o'qiyotgan sport bilan shug'ullanadoigan makoni bo'lsa u makoni adolatli bo'lsa umuman bugun chuqur xulosa qilish kerak bu o'zligimizni anglash bu ko'zi yonib turgan jasoratli iftixor qilsa arziydigan yigit qizlar borligiga man ishonaman yurtimizda yoshlarni har tomonlama qo'llab quvvatlash ularning bandligini ta'minlash bo'sh vaqtini mazmunli o'tkazishga e'tibor kun sayin oshib bormoqda shuningdek ularni har tomonlama qo'llab quvvatlash davlat siyosiy jarayonlarining eng oliysi ekanligidan dalolatdir jizzax shahar hokimining ko'magi va taklifi shuningdek yoshlar ishlari agentligi jizzax shahar bo'limining tashabbusi bilan yoshlar daftariga kiritilgan faol tadbirkor yoshlar hamda jizzax kelajak liderlari klubining a'zolari ishtirok 40 nafardan ziyod yoshlar kelajakni birga quramiz birlashsak yangi o'zbekiston bo'lamiz mavzusida jizzax shahar hududidagi bir nechta tadbirkorlik markazlariga sayohat uyushtirildi dastlab ishtirokchilar sayohat kun tartibidan o'rin olgan jizzax shahar hududida faoliyat yuritayotgan farali tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyatiga yo'l olishdi ushbu manzilga yetib borgunga qadar ijodkor yoshlardan ajoyib kuy qo'shiqlar ijod namunalari tinglandi Kayıt edelim, telif edelim Tekrarla yine ismin dilim, Ana köksem telim telim Hayranım hayranım ta'kidlash joiz jizzax shahrining olmazor mahalla fuqarolar yig'inida joylashgan farali tekstil 2020 yil mart oyida ish faoliyatini boshlagan bo'lib bu yerda trikotaj mahsulotlari ishlab chiqariladi turkiya texnologiyalari asosida faoliyat olib boruvchi korxonada 250 ta ish o'rni yaratilgan quvonarli sularning 30-40 nafari temir daftarga kiritilgan ayollardan iboratdir shuni ham aytib o'tish kerakki ushbu korxonada yiliga o'rtacha 2 million dona tayyor tikuv triktj mahsulotlari ishlab chiqariladi 2021 yilning 6 oy mobaynida umumiy qiymati 817 yuz ming aqsh dollarlik mahsulotlar rossiya davlatiga eksport qilingan bugun biz farali tekstil kompaniyasiga yoshlar temir daftarda turuvchi yoshlar kelishdi ularga farale tekstil kompaniyasi to'g'risida i qachon faoliyat boshlaganligi gə, hozirgi kunda nimana qaysi faoliyatlarni amalga oshirayotgani haqida ma'lumotlar berildi bo'sh ish o'rinlarimiz bor edi bo'sh ish o'rinlari to'g'risida ma'lumotlar berildi e, ularga takliflar bildirildi har xil misol uchun bizada o'zimizni e, o'quv kurslarimiz bor tikuvchilarni o'zimiz o'qitib o'zimiz o'rgatib turkiyadan kelgan texnologimiz o'zlari e, o'qitadi o'zlari o'rgatadi hammasini tikish sohasini har xil texnolo texnologiyalari bor ularni e, o'rgatib o'zimizni ishga olib qolish imkoniyatlarimiz bor shular haqida ma'lumotlar berildi ulardan takliflar bo'ldi ishga kirish bo'yicha ishda qolish bo'yicha ishlash bo'yicha takliflar bo'ldi hozir shu unga yaqin yoshlarimiz o'zlarini takliflarini bildirishdi o'sha ishlash bo'yicha o'qish kurslarga kelish bo'yicha o'zlarini takliflari bildirildi biz ham ularga ma'lumotlar berildi biz tomonimizdan ular ham o'sha takliflarni bildirishdi o'zlarini shuningdek yoshlar farali tekstir ish faoliyati bilan tanishish barobarida ularda ushbu korxonaga qiziqish ortib 10 nafarga yaqin yoshlar ishlash taklifini bildirishdi keyingi manzil jizzax shahar hududidagi ishga marhamat mono markazi bo'ldi ma'lumot o'rnida aytish joiz jizzax shahridagi ishga marhamat mono markazida ta xizmat turi qisqa muddatli 22 turdagi kasbga o'qitish va 5 ta fanlardan til o'rgatish kurslari tashkil etilgan shuningdek markazda 18 turdagi kasbda kompyuter savodxonligi dasturchi buxgalteriya tadbirkorlik asoslarini o'qitish kursi va xorijiy til kurslarida jami 506 nafar fuqarolar ta'lim olishmoqda bugunga qadar 16 kasbda 246 nafar tinglovchilar bitirib davlat namunasidagi sertifikatlarni qo'lga kiritishgan bugurgi kunda bularni jahon banki standarti bo'yicha i bularni mablag'i hisobida mana shu monomarkaz tashkil qilingan bu Rossiya universiteti дружба narod, bu bilan biza shartnoma imzo'raganmiz biza berigan sertifikati 70 ta davlatiga o'tadi va rossiyada ham bemalol bunda o'qib sertifikat olgan fuqarolarimiz bizning fuqarolarimiz chet elda ham rossiyada ham bemalol ishlash imkoniyatiga va qanaqadir anaqalarga til kursi bo'yicha rus tilini o'qigan bo'yicha sertifikat o'tadi rossiyaga barchaga birdek qiziqish uyg'otgan markaz to'g'risida jizzax shahar hokimi yordamchisi suyun siliyev va monomarkaz rahbari sarvar meliyev tomonidan har bir yo'nalish to'garaklar to'g'risida ma'lumotlar berib o'tildi aytish joiz tadbirda markaz rahbarining tashabbusi bilan 6 nafar yoshlar daftarga kiritilgan yoshlar kasb o'rganish uchun o'qishga yo'naltirildi jizzax shahrimizning hokimi komilad tashabbuslari bilan mana yoshlar agentligi ishlari tashabbusi bilan mana bugun yoshlar daftaridagi temir daftardagi yoshlar bilan bugun mana uchrashuv tashkil qilinibdi mana bugun xursand bo'lganim jizzax mono markazi ham yoshlarimiz o'sha temir daftardagi yoshlar daftaridagi yoshlarimiz tashrif buyurishibdi man bundan ancha xursandman sababiki yoshlarimiz bugungi kunda kasbga o'rganayotganligi kasbga qiziqayotganligi har bitta yo'nalishlarni ko'rsatib chiqyapmiz hozir va bularga bo'layotgan e'tibor bularga bo'layotgan yoshlarga yaratilayotgan sharoitni ko'rib o'zlari yoshlarimiz ham ancha kasb turlariga qiziqib qolishdi hozir mana bizda migratsiya bo'limi ham mavjud migratsiya bo'limi bilan birgalikda mana shu yerda yoshlarimiz chet ellarga chiqib o'zlarini xizmatlarini tashkil qilishi mumkin professional darajada o'zini hunarini o'rgatishi o'zini professional darajada mana shu o'zini xizmatini bilan mana shu yerda o'rgangan hunari bilan chet elda ishlashi ham mumkin kunning ikkinchi yarmida jizzax kelajak liderlari klubi a'zolari tadbirkor yoshlar va yoshlar daftariga kiritilgan yoshlar shahrimizdagi davlat xizmatlari agentlik binosida o'zaro fikr almashishdi shundan so'ng jizzax shahar hokimi Komil Xolmurodov tashrif buyurib ushbu yoshlar bilan kelajakni birga quramiz birlashsak yangi o'zbekiston bo'lamiz mavzusida ochiq muloqot o'tkazdi dastlab shahar hokimi tadbirni tashkil etgan ishtirokchilarga xususan kelajak liderlari klubiga alohida minnatdorchilik bildirib ularning bu kabi islohotli ishlari kelgusida albatta o'z samarasini berishini shuningdek har bir yosh avlod ertangi kunning egalari ekanligini shu bois ham avvalo ular qalbida mas'uliyat tuyg'ularni uyg'otish zarurligini qayta qayta ta'kidlab o'tdi xohlasak xohlamasak asosiy ishimiz yoshlar bo'ladi chunki asosiy qatlamimiz xalqni asosiy qatlami oltmish foizi yoshlar tashkilqiladi bu albatta o'ziga yarasha mas'uliyat shu bilan birgalikda mamlakatni eng katta yutug'i chunki qanaqadir bir milliy boyliklar yoki yer osti boyliklari yoki qanaqadir bir yutuqlarimiz bu yutuqlar albatta vaqti kelib qandaydir tugashi mumkin vaqti kelib qandaydir chegaralanishi mumkin rezervlar lekin yoshlar xalqni orasidagi <laughs> asosiy qatlam yoshlar bo'lganligi bu hech qanday bir <laughs> pul bilan yoki <laughs> moddiy boylik bilan hisoblab bo'lmaydigan darajadagi bizni katta yutug'imiz chunki bu mehnat resursi bu aql bu zakovat bu millatni ertangi kunni rivojlanishiga asosiy bosqich hisoblanadi chet eldan mamlakatimizni o'rganish uchun aynan it sohasini o'rganish uchun keladigan mutaxassislarni fikri bo'yicha ham bizdagi yoshlar qatlamini ko'pligi yuqoridagi yoshlar qatlami yani mana shu davlatimizni rivojlanishiga eng asosiy bo'ladigan lokomotiv sifatida ko'rinadi mani shaxsan o'zimni fikrim har bir yoshda o'ziga yarasha majburiyat tuyg'usini ham uyg'otishimiz kerak ya'niki shu hokim bilan bir kun loyihasi hozir amalga oshirishga harakat qilyapmiz demakki mana shu hududda nafaqat davlat idoralari yoki nodavlat idoralarida ishlovchi xodimlarni yoki boshqa bir rahbarlarni har bir yoshni ham o'zini majburiyat hissini hissiyotni uyg'otadigan bo'lsak manimcha ki, o'ylayman keyingi hayotni egallashda juda katta turtki bo'ladi muloqot davomida yoshlar daftariga kiritilgan yosh avlod vakillarining murojaat va muammolari tenglandi ularni qiynayotgan muammolar joyida hal etilib tegishli tashkilotlarga yo'naltirildi hozir biz jizzax shahar hokimi bilan to'g'ridan to'g'ri muloqotda bo'lmoqda va asosan bizning kelajak liderlarga bo'lgan ishonchini juda ko'rdik va o'zining yoshlar bilan ishlashdagi tashabbuslarini ham biz bilan o'rtoqlashmoqda va ayniqsa jizzax shahrimizdagi qaliy mahallamizda joylashgan ochiq osmon ostidagi tarixiy muzeyni yaratilishidagi jizzax shaharini jizzax shaharimizdagi kelajak liderlar klubidagi hamkorligini taklif etgani biz uchun ham juda katta bir yutug'imiz ham hisoblanadi va hozir esa hokimimiz esa yoshlarimiz bilan birga ishlam olib ularning muammolari bilan shug'ullanishmoqda va o'ylaymanki uchrashuvdan keyin barcha yoshlarimiz o'z muammolariga yechim topib ketishadi bugungi press turimizni bugungi sayohatimizni tashkil qilishdan eng asosiy maqsadimiz birinchi navbatda yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarni dunyoqarashini fikrlashini o'zgartirish ularni muammosini hal qilish yoshlar daftariga kiritilgan yoshlar va faol tadbirkorlar kelajak liderlari klubini a'zolarini umumiy birlashtirgan holatda kelajak liderlari klubidan yoshlar daftariga kiritilgan yoshlarga master klass o'tib berish kelajakda liderlik qanday qilinadi rahbarlik qanday qilinadi o'zini ustida ishlash shaxsiy rivojlanishga qanday erishiladi barcha natijalarda yutuqqa erishgan yoshlarni yoshlar daftari bilan jipslashtirgan holatda daftarga kiritilgan yoshlarni daftardan chiqarish holatlari va ularni dunyoqarashini fikrlashini o'zgartirish holatlari eng asosiy maqsadimiz edi o'ylaymanki maqsadimizga yetdik deb o'ylayman kelajakda ham aynan shunday sayohatlarni shunday tashabbuslarni davom ettiramiz xuddi mana shu jizzax shahar hokimi bilan oc muloqot qilgan holatimiz ham keyinchalik boshqa tashkilot rahbarlari bilan yoshlar ishlari agentligi viloyat boshqarmasi rahbari bilan va keyinchalik esa kengroq miqyosda viloyatimiz miqyosida o'tkazish niyatimiz mavjud darhaqiqat yuqori saviyada tashkil etilgan bugungi tadbir yig'ilganlarda ko'tarinki ruh baxsh etish barobarida ularning dunyo qarashida katta burilish yasadi negaki turlicha qarashlarga ega bo'lgan yoshlarning bir joyga jam bo'lishlari bu o'z navbatida yurtimizda yoshlarga oid davlat siyosati to'g'risidagi qonunning har bir maskanda oqilona olib borilayotganligidan dalolatdir